70 ming so'm, bunisi 145 ming so'm. Bu ko'rib turganlaring 200 ming so'm bo'lar ekan. Bu endi shokolad rang bo'lganligi uchun bularga qaraganda ozgina qimmatroq yurar ekan. Bu narxlar, akalar, donasiga, kvadratiga emas. Ko'rishlaring mumkin, biz оптом форточка lar hamda, hop, romlar, eshiklar sotiladigan joyga kelganmiz. Xohlagan razmerlaringni topsalaring bo'laveradi. Mana shu ko'rib turganlaring 90 ga 160 gacha, undan tashqari 120 dan 160 gacha bo'lsa, razmeri bir donasi 430 ming so'm bo'lar ekan. Oynaklari ikki qavatli bo'ladi, uch ko'zli bo'ladi. Undan tashqari sizlarga kattaroq razmerda kerak bo'lsa, xo'p, 140 dan 160 gacha, 150 dan 130 dan 160 gacha, aka. 530 ming so'm bo'lar ekan. Oynaklari bularda ham ikki qavatli bo'ladi. Bu narxlar bir donasiga aytilyapti, kvadratiga emas. Ko'rishlaring mumkin, biz оптом joydamiz. Bu joyda yana sizlarga, ikki qanotli hamda bir qanotli eshiklar kerak bo'lsa ham arzon narxlarda topishlaring mumkin. Bularni kelishilgan holda O'zbekiston bo'yicha доставка qilib berishaveradi. Kimga kerak bo'lsa, pastda raqam qoldirib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar.